Lekin vatandoshlar, aziz yurtdoshlarim, sizlar bilan mana yana ko'rishib turibmiz. Mo'min Umurzoq o'z video efirlari orqali ko'rib turibsizlar. O'zbeklar deb yozgan she'rimni ashula qilib ashulaga soldik. Bir eshitib ko'rasizlar degan umiddaman. O'zbeklar xo o'zbeklar, o'zingizga siz beklar. O'zbeklar xo o'zbeklar, bir kun bo'lar o'ybeklar. O'zbeklar xo o'zbeklar, yuzlari bu oydeklar. Charaqladay quyoshi, qirchillar keksa yoshi. Ulida tilla toshi, tayyordir yaroshi. O'zbeklar xo o'zbeklar, oqloni bor sherdeklar. Bir kun yozar joy namoz, har o'zbek o'qir namoz. Tasbihlar o'zbekka xos, bunga qilurlar ixlos. Bir kun jahon tan olur, o'zbekka qo'yil qolur. Yostiqdan bosh ko'tarur, mudraganlar uyg'onur. Osmonda ko'rdim ko'hnur, O'zbekiston sochar nur. Guncha gullar ochilur, hid sochar olamga u. O'zbeklar xo o'zbeklar, qizlar bo'larmiz bo'ybeklar. Vaqti kelur bir kunlar, son sanoqsiz bo'lurmiz. O'zbeklar xo o'zbeklar, o'tib ketar bu kunlar. Shunda mo'min aytganim, Eslaysizlar bir kunlar. O'zbekiston gullagay, o'g'il qiz yayrab kulgay. Xalqimiz bo'lib ketgay, hech kimga qul bo'lmagay.